Bu 40 soat nimaga turibdi? Hozir borib turg'izsam. Ey, Elboy, ey! Nima, nima qilyapsan, ha? Shu pastga tushib, продукта deganda, bugun как раз Nima, payshanba. soati ber. Soatni nima qilasiz? Yo, otma, ey, Hozir otma. beraman. Ey, O, ana. Ana. Soat toming ketganmi? Ey, ayol kishi qo'l ko'tarmaydi, ey, yutuqlama. Ey, nima qilyapsan? Ey, Ali, ama mazax o'ynayapman, raqsga tushyapman. Daminam minam, daminam minam, makka makka, e, daminam minam. Ey, urma. Nevropatologga olib boraymi, ayo? Ey, urma, ey, hut, ey. Vuyt deydi. Ay, nima qilyapsiz? Mazaji qochayapman. Ey, Ey, hozir urishma. Ne ko'taraman, mana bu derazadan o'rmon tarafga otib yuboraman. Mazaji qochayapman. Ey, bo'pti, qo'yinglar, bo'ldi, urishmanglar. Что-то kimdir taqillatyapti eshikni. Yo, bir pastga tushaychi, qani bir, опа. Yo, barcha. Assalomu alaykum, bu bugun videoga xush kelibsizlar. Ali yurtchi, kim kelibdi? Sog' bo'lasiz, bo'pti, keyin gaplashamiz. Ey. Assalomu alaykum. Kimsiz? Siz kimsiz? Man nimaman? Ketdi bilan. Tez sekin qochish kerak bular, hozir bilib qolsa, bilasanmi nima bo'lishini? Bittasi ikkinchi xotin bo'lganini bilsa, bittasi. Yo, nima qilyapsiz hozir? Siz mani uyimdan nega siz bu yerga kelib oldingiz? Mana shu yerda avval yashaganman, man bu yerda Elboy degan bitta bola bor edi, saldo. Ey, zo'r odam. Shuning uchun kelgansiz. Nima qilyapsiz bu yerda? Arabcha deyishmi? Ha, nima, Chiqmadi, Elboy chiqdi. kim bolasi siz? Ha, Elboy kim bolasi? Ha, xotini? E? Qani o'zi u odam? Eshik qulfla. Qoch, Ali! Hayotimiz tugayapti. Ali! Tugaymiz hozir. Tutsam yomon qilaman bola. Ali! Hozirgi tutsam yomon qilaman lekin bola. Опа, qoch, Ali. Ali, bu yoqqa. Ay, nima qildim man? Mani urmanglar. Bu yoqqa keling. Ali, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu Bu yoqqa yoqqa. keling dedim, Ha, hozir taksiga tutsam qilamiz. yomon Qara, qilaman lekin. Matviy amaking uyiga bor. Matviy amaking uyiga bor. Siz nega kech xotingiz borligini aytmagansan? Ha, shunday, ha, qo'shilaman, ha. Ey, bu yoqqa, yo, to'xtang, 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 el to'xtang. Ha, nima? Gaplashib olaylik. Ey. Qaysi biring kuchlisan? Qaysi biring kuchlisan? Ya, ismingiz nima edi siz? Qaysi biri? Ismoiljon, nima yaqin borib turing, yaniga, ha, Yo. yaniga borib turing. Qaysi biring kuchlisan? Shuni ayt. Man. Man. Ana, san qara, qiliching bor, buni boltasi bor. Buni qilichi tuftami? Ana, Ha, shunday. ana, urushinglar endi. Qani, kim zo'r bo'lsa, keyin o'sha bilan gaplashing. Ali, qoch! Avtomating yig'ishtirib o'lib ketamiz hozir. E, Sumayani o'ldirib yubordingmi? Aka! Topsam lekin yomon qilaman lekin. Vut. Ko'rasiz, bir urushyapsiz, obunachilar. Bo'pti, kelinglar, bir ahil inoq yashsak bo'lmaydimi? E, tushay, uchirmasdan meni o'zi qilib yubording. Tush! Hozir tutsam lekin otib yuboraman bola lekin. E, san, mana, san, mana, Ha. Sumaya, Ha. Ali, man Ha. ahil inoq bo'lib bitta katta oila yashsak bo'lmaydimi? Ali jimgan. To'rt Ha, kishi, bo'pti, bo'pti. Ha, to'rt. To'rt kishi, ha, birga, ha? Ha, mana tushunyapsan ko'zingga. Ha. To'rt kishi, ha? Ha. Sumaya bilan, ha? Ha, To'g'ri, ha? Miyasi ishlamas ekan. Shu kopilotmisan deyman. Sumayaga. Ya, ot urmagan Ali. Avtomatni ber. Ya, mang. Bu deb otmayman boshqa. Tegmanglar. Jimi, jimi, jim. Bulam. Oh! Bo'ladi, bo'ladi, ha? Ha, hazillashdim. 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 Hazilla, Hazillashdim. hazilla, narsa bo'lmaydi. Hazillashdim. Hozir mana shu uy puyi bilan yo'q qilib yuboraman, hozir lekin tutsam lekin. Ay, ay, ay. Bo'ldi, obunachilar. Hammasidan qutuldik. Biz qochishimiz kerak просто. Yo'ma-yo. Yo'ma-yo. Uzr, uylar buzilib ketyapti. Ye. What the fuck? Nusxam bor? Осуждаю. Ketdi. Hop. Nima bo'lyapti o'zi bu obunachi tushunmay qoldim. Qiynalib ketdim, Ali. Boshqa oy topib beraymi senga? Haga, haga. Ya ber, avtomatni ber, qayerdan olyapsan sen? Beray bu yoqqa. Yo-moy, uni qo'lingdagini ham ber. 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 Hazillashdim deng. Стоп, hazillashdim deng. Bo'ldi. Hammasi чётко bo'lib ketadi. Ikki anu Ismoilojonni bu yoqdan jo'natish kerak. Bu Moyo. Bu kasalmand nogiron bu. Sal shilindi deb. Bo'ldi, to'g'rilanib ketdi. Yo-moyo, obunachilar bular. Sal Yur, shu Ali. cho'nchak sal bir og'ridi-ya, mayli. Qani Sumaya? Qoch. Yana bitdi va. Ha, bu yoqqa keling endi. A bo'pti, Endi- hazillashdim, hazillashdim. Mana qurollarni tashlayman, chunki o'qdan omad qolmadi endi. Mana. Mo'layapti. Yo, Ali yig'ish ijtimoiy qilmadimi? Bu yig'ishdi. Voy, yig'ishdim. Va men atayin qilmadim. O'zi tiqildi yarim yo'lda. Teba, o'ldirma meni. Sumay yig'ishtir qo'lingdagini. Yo'moy, obunachilar, what the fuck, qishloqda dulib ketdi-yu. Bo'pti, kelinglar, bo'pti, miya bu yoqqa. Qani miya? Ke, Sumaya san ham ke. Bu nima? Ali jimgin. Jimgin Ali, yoqmayapti, qo'y jim. Ha. Bo'pti, qaranglar. Qo'limda nimaligini bilasan, qo'limdagi. Ha, bilaman, qaranglar, bo'pti. Ali Bilasiz. jimgin. Hozir men bu dahmazani yo'q qilsangiz, yo'q qiling, bo'lmasa hozir qishlog'ingizdan xayrlashaman. Ey, Bo'pti. Tegimmi? Sumaya bo'pti, ket qish. Ali jimgin nommi? Bo'pti, zo'r yo'li bor. Sumaya mana Ali sanga mana birga ketinglar. Yo, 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 ketmayman men. Yo'q, qo'ying, hajiyashdim, hajiya. Bor ket. Qo'y. Sen ham bor. Ket. Bo'l, yurmaya o'zi hammasi tushlandi, bo'ldi, ikkalasini bo'ldi. Mo'ryapti. Nimadir chiyillayapti. Ay!